Mana. Yomg'ircha ham boshladi baxtimizga. Hammang bu kran bilan bir-biringga challenge qilasan. Zamilyon zo'r, Lipxer zo'r, Patayan zo'r deb. Zo'r zo'r onasini sizga ishlamay pul olayotgan odamni krani zo'r. Mana. Svet o'chib qolgan, buyog'i yomg'ir, shamol. Kran shu holatda qolgan. Mana. Bunaqa vaqtda eshikni yopasan. Shundoq joyingga o'tasan, issiqqina ko'rpa. Shundoq oyog'ini cho'zasan. Mana. Qanaqa kran zo'r? Ishlamay soqqasini olayotgan kran zo'r. Narxi qilasan, Patayin, Lipxer. Ishlat, pulingni ol. Ana bu kran zo'r bo'ladi. Qachon svet yonsa, vera berib xalastoga tashlab qo'yaman kurugni. Bu yog'i yomg'ircha bilan shamol kuchaysa, shu yotishda bir 2 soat uxlab turamiz. Bo'ldi shu.